Assalomu alaykum. Bugungi brifingda O'zbekiston Respublikasining manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonuni ijrosini samarali tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori ijrosini ta'minlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumot berib o'taman. Mamlakatimiz prezidentining shu yil 5-iyunda qabul qilingan mazkur qarori va manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonuni ijrosi doirasida 2024-yilda amalga oshiriladigan ishlar yuzasidan tasdiqlangan yo'l xaritasi ijrosi doirasida O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri raisligida manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonun ijrosini tashkil etish ishlarini muvofiqlashtirish bo'yicha respublika idoralari komissiyasi faoliyati yo'lga qo'yildi. Uning asosiy vazifalari hamda faoliyat yo'nalishlari belgilandi. Ushbu komissiyaning ishchi organlari etib Korrupsiya qarshi kurash agentligi va Adliya vazirligi belgilandi. Komissiyaning yig'ilishi bayoni bilan manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonun tatbiq etiladigan davlat organlari va tashkilotlari ro'yxati shakllantirildi. Mazkur ro'yxatdagi davlat organlari va tashkilotlari o'z tizimida qonun tatbiq etiladigan tashkilot, muassasa va aksionerlik jamiyatlari, shu jumladan davlat xaridlari sohasidagi munosabatlariga tatbiq etiladigan yuridik shaxslarning ro'yxati shakllantirildi. Ro'yxatga 27 ta respublika darajasidagi davlat organi va tashkiloti, 71 ta respublika ijro etuvchi hokimiyat organi, 10 ta davlat maqsadli jamg'armasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, Toshkent shahri, viloyatlar, tuman, shahar hokimliklari, shuningdek Ustav fondida davlat ulushi 50% va undan ortiq bo'lgan 49 ta xo'jalik jamiyatlari, unitar korxonalari kiritildi. Agar davlat organlari va tashkilotlari qonunchilikka muvofiq qayta tashkil etilgan, nomi o'zgargan yoxud yangitdan tashkil etilgan taqdirda Korrupsiya qarshi kurash agentligi tomonidan ro'yxatga tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritib borilishi belgilandi. Qarorga asosan agentlik, Adliya vazirligi va Bosh prokuratura tomonidan qonunni amalga oshirish bo'yicha namunaviy idoraviy dastur ishlab chiqildi va qonun tatbiq etiladigan davlat organlari va tashkilotlari tomonidan qabul qilinib, ijroga qaratildi. Komissiyaga qonun kuchga kirgunga qadar unda belgilangan talablar va mexanizmlarning amaliyotga ishlashi bilan bog'liq masalalarni davlat organlari va tashkilotlarida ishchi guruhlarni tuzgan holda o'rganilishi, tashkil etishi yuklatildi. Shunga ko'ra komissiya tomonidan ishchi guruhlar tashkil etilib, ularning vazifalari belgilandi. Xususan Bosh prokurorning birinchi o'rinbosari rahbarligidagi ishchi guruhga respublika ijro etuvchi hokimiyat organlarida, Adliya vaziri o'rinbosari rahbarligidagi ishchi guruhga, mahalliy davlat hokimiyatlari organlarida, Korrupsiya qarshi kurash agentligi direktorining birinchi o'rinbosari rahbarligidagi ishchi guruhga, respublika darajasidagi boshqa davlat organlari hamda Ustav fondida davlat ulushi bo'lgan yuridik shaxslarda qonun kuchga kirgunga qadar unda belgilangan talablar va mexanizmlarning amaliyotga ishlashi bilan bog'liq masalalarni o'rganish hamda manfaatlar to'qnashuv holatlarini bartaraf etilishi ta'minlash vazifasi qo'yildi. Ishchi guruhlar tomonidan davlat xizmatchilari uchun o'rnatilgan cheklovlarni rioya etilishini aholiga ahvoli tegishli savolnoma va jadvallar asosida o'rganilib, quyidagi natijalarga erishildi. Ma'lumki, qonunchilikka ko'ra vazirlik va idoralar, davlat unitar korxonalari va muassasalari, davlat ulushi 50% dan yuqori tashkilotlar va mahalliy davlat hokimiyati organlari xodimlarining tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishi taqiqlangan bo'lib, agentlik tomonidan mazkur talablarga rioya etilishi yuzasidan o'rganishlar o'tkazildi. O'rganishlar davomida jami 1488 nafar boshqaruv xodimi 1653 ta tadbirkorlik subyektida ta'sischilik asosida faoliyat yuritib kelayotganligi aniqlanib, agentlik tomonidan xodimlarning tadbirkorlik subyektlari ta'sischilikdagi faoliyatini to'xtatish choralarini ko'rish, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanmaslik va kelgusida shu kabi holatlarga yo'l qo'ymaslik to'g'risida davlat organlari va tashkilotlariga 33 ta taqdimnoma kiritildi. O'tgan davr mobaynida agentlik tomonidan yetender.uzex.uz elektron axborot tizimi orqali davlat xaridlarini amalga oshirishda qonunchilikka rioya qilinishi masofaviy o'rganilib, jami
175.4 milliard so'mlik 127 ta davlat xaridlarida manfaatlar to'qnashuviga yo'l qo'yganligi, 22 ta holatda 23.9 milliard so'mlik davlat xaridlarida raqobatni cheklovchi usullar orqali g'oliblikni qo'lga kiritganligi aniqlanib, ushbu davlat xaridlarining natijalarini bekor qilish bo'yicha taqdimnomalar kiritildi. Kiritilgan taqdimnomalar asosida mazkur davlat xaridlari bo'yicha rasmiylashtirilgan bayonnomalar va shartnomalar bekor qilindi. Shuningdek, Hisob palatasining masofaviy tahlillarida mahalliy davlat hokimiyati organlarida 155 ta davlat buyurtmachilarining 195.5 milliard so'mlik 1400 ta shartnomalar davlat xaridlari sohasida qonunchilik talablariga zid ravishda manfaatlar to'qnashuviga yo'l qo'yilgan holda tuzilganligi ma'lum bo'ldi. Qonun buzilish yo'l qo'yilgan 125 nafar mansabdor shaxsga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, to'plangan hujjatlar sudga yuborildi. Adliya vazirligi, Bosh prokuratura va agentlik tomonidan davlat idoralari va tashkilotlar xodimlarini manfaatlar to'qnashuvi bo'yicha bilim va ko'nikmalarini baholash uchun test savollari ishlab chiqilib, Adliya vazirligining maxsus saytiga joylashtirildi. Bugungi kunga qadar davlat idoralari va tashkilotlarining 95600 nafardan ortiq xodimi test sinovlarini topshirdi. Test natijalari bo'yicha tasdiqlangan reja jadval asosida har oyda davlat organlari tashkilotlarida manfaatlar to'qnashuvi holatlarini oldini olish, aniqlash va bartaraf etish bo'yicha xodimlar uchun o'quv mashg'ulotlari tashkil etilishi belgilanib, hozirgi kunda qadar Huquqni muhofaza qiluvchi akademiyasi va yuristlar malakasini oshirish markazi tomonidan 67 ta tashkilotning 30760 nafar xodimlari o'qitildi. Yil oxirigacha qolgan davlat xizmatchilari ham o'qitilishi rejalashtirilgan. Qonunchilik hujjatlarini qonun talablariga muvofiqlashtirish maqsadida qonun hujjatlari loyihalari paketi shakllantirilib, tegishli qonun loyihasi hamda Vazirlar Mahkamasi qaror loyihasi ishlab chiqilib, vazirlik va idoralar bilan kelishilmoqda. Qarorda tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan shaxs davlat fuqarolik xizmatiga qabul qilingandan so'ng tadbirkorlik faoliyatini to'xtatib turish tartibini belgilash nazarda tutilgan. Shu sababli Adliya vazirligi tomonidan tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib kelayotgan shaxs davlat fuqarolik xizmatiga qabul qilingandan so'ng tadbirkorlik faoliyatini to'xtatib turish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi Vazirlar Mahkamasi qaror loyihasi ishlab chiqildi hamda manfaatdor vazirlik va idoralar bilan kelishildi. Agentlik, akademiya va Adliya vazirligi tomonidan davlat xizmatida yuzaga keladigan manfaatlar to'qnashuv holatlari, ularni bartaraf etish choralari bo'yicha milliy qonunchilik va xalqaro standartlarga asoslangan uslubiy qo'llanma, xodimlar uchun manfaatlar to'qnashuvi bilan bog'liq holatlar va bunday vaziyatlarda ko'riladigan choralar bo'yicha illustrativ tarqatma materiallar tayyorlandi va qonun tatbiq etiladigan davlat organlari va tashkilotlariga faoliyati uchun yuborildi. Xalqaro ekspertlarni jalb etgan holda mavjud manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi xabarnoma, ehtimoliy manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi deklaratsiyalar va manfaatlar to'qnashuvini hisobga olish reyestrining namunaviy shakllari tasdiqlash haqidagi Korrupsiya qarshi kurash agentlik direktorining buyrug'i Adliya vazirligida davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Agentlik tomonidan manfaatlar to'qnashuv holatlarini aniqlashda faol yordam bergan shaxslarga undirilgan jarimaning 50% miqdoridagi mukofot pulini berish nazarda tutuvchi manfaatlar to'qnashuvi holatlarini aniqlashda ko'maklashgan shaxslarni rag'batlantirish to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasi qaror loyihasi ishlab chiqilib, hozirda tegishli vazirlik va idoralar bilan kelishmoqda. Manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonun ijrosini ta'minlash va manfaatlar to'qnashuvini oldini olish oid qonunchilik talablarini xodimlar va keng jamoatchilikka tushuntirishga qaratilgan ishlar davom ettirilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.